Yer sayyoramizda har xil odamlar bor. Yaxshi va yomon. Sizlarga hikoya qilib beradigan insonim, dunyodagi eng yaxshi inson mening Komilam. Bu voqeaga ro'parosa 4 yil bo'ldi. Men shahardagi obro'li restoranning rahbari edim. Sirtdan qaraganda o'z kasbiga ega, oilali, baxtli inson edim. Lekin aslida qalbimni bir kemtik qiynab keladi. Farzandsizlik. Allohdan hamisha farzand tilab, ayolim bilan duoda yashab kelar edik. Assalomu alaykum Jamshid Qodirovich. Va alaykum assalom. Hammasi joyidami? Nima gap? Tinchlik. Hammasi joyida. Yaxshimi? Mijozlarimiz xursandmi? Ha, albatta. Qahva tayyorlang. Xo'p, bo'ladi. Sen soat 11 da borib kenayingdan xabar olib, uni doktorga olib borasan. Xo'p. Sen ham boraver. Xo'p, bo'ladi. Yetib ketdik. Marhamat, stolingizga xatlar bilan gazetalarni olib kirib qo'ydim. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, bolalar? Yaxshimisiz? Assalom. Nima gap? Tinchlikmi? Kelinglar. Hozir. Assalomu alaykum opa. Va alaykum assalom. Yana nima bahonalaring bor seni, ha? Opajon, sekroq gapiring. Oyimning mazasi yo'g'idi. Oying bilan mening nima ishim bor? Qachongacha ijara pulini to'lamay yashamoqsizlar? Menga qara, odamdacha ozgincha inson bo'lish kerak, tushundingmi? 6 oy bo'ldi, 6 oy. Xo'p. Sekroq gapiring. Nima sekin? Yana qancha kutish kerak sizlarni? Opa, shu oy oxirida to'layman. Manchi umuman bilmayman. Bilishni ham xohlamayman. Senga 3 kun muhlat. Agar 3 kun ichida pulni to'lamasang, olay bilan chiqib ketasan. Eshitdingmi gapimni, tushundingmi? Odamlarga ham hayronsan-a. Yaxshilik qilmayman o'liya. Ha, Maga. Voy dadasi, eshitmadingiz? Hozir kiraman. Komila, qizim. Ha, oyi. Labi, oyi. Bola, tinchlikmi? Qizim. Ha, oyi. Sizlarni ham qiynab qo'ydimi? Nega unaqa deysiz, oyi? Yaqinda ish topaman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Iloyim. Hammasi yaxshi bo'ladi. Lola? Lola. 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 Qayerdasan? Lola. Lola. Lola? Lola? Lola. Jonim, yana yig'layapsanmi? Jamshid aka. Nima gunoh qildimki shunchalar jazoga loyiqman?
Nimaga? Nima qildi? Lola, yig'lamagin. Hali bilasanmi? Bolalarimiz ko'pligidan qayerga o'tkazishni bilmay qolasan, jonim. Menga ikkita qiz bilan ikkita o'g'il tug'ib berasan. Bas qiling! Bas qiling! Bas qiling! Yetar! Yetar! Nima? Men sizga yosh bo'lamanmi? Iltimos, siqilmagin. Bunaqada kasal bo'lib qolasan, Lola. Kasal bo'lishni xohlayman. O'lishni xohlayman. Yashashni xohlamayman, eshityapsizmi? Yo'q bo'lib ketishni xohlayman. Xohlamayman yashashni. Xohlamayman. Hammasi jonimga tegdi, yashashni xohlamayman. Jamshidga xohlamayman. Siqilma, azizam. Meni ham tushun, Lola. Keting. Menga osonmas. Siqib keting. Iltimos. Keting. Alisher. Hola, bekinay. Akayiz. Akayiz jahl bilan chiqib ketdi. Iltimos. Ularni topib keling. Xo'p, xo'p, kene, siz tashvishlanmang. Xavotir emas, olib kelaman o'zim. Xo'p, xo'p. Ey Xudo, menga madad ber. Tirnoq ber. Ey Xudo! Menga tirnoq ber, Alloh. Tirnoq ber, Alloh. Aka, o'jang. Qoch. Yuring. Qoch. Yuring, o'zingizni bosing, aka. Qoch. O'zingiz qo'lga oling. Yuring endi. Tinch qo'y. Yolg'iz qolishni xohlayman. Qoch! Bo'ldi aka. O'zingiz bosing. Hamma aytganlarini qilgin. Joy-joyda bo'lsin. Mumkinmi? Keling. Keling. Kiring. Hozir bir daqiqa. Kim edi? O'tiring. Ha. Bo'pti, men senga o'zim qo'ng'iroq qilaman. Bo'pti. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom.
ish so'rab kelgandim. Ish? Bizda bo'sh ish o'rinlari yo'q menimcha. Qanday ish bo'lishidan qat'iy nazar hammasini bajaraman. Iltimos aka, juda ham ish kerak edi-da. Shunga yordam so'rab. Marjona, bizda qanaqa ish o'rinlari bor? Farroshlik. Mayli, qilaman. Farroshlik ham qilaverasizmi? Bo'ldi. Unda ertadan ishga tushishingiz mumkin. Qolganini hammasini Marjona o'zi tushuntiradi. Rahmat. Faqat bir iltimosim bor edi. Eshitaman. Ish haqimmi? Yarimini hoziroq bersangiz. Oyimi mazalari yo'q edi-da. Juda ham pul zarur edi. Agar xohlasangiz, pasportimni berishim mumkin. Qiziq ekansiz. Hali ishga tushmasdan turib pul so'rayapsizmi? Ish boshlamasingizdan oldin men sizga pul bera olmayman. Meni to'g'ri tushuning, sizni tanimayman hattoki. Juda zarur edi-da. Mayli, pasportni joyiga solib qo'ying. Siz ertadan boshlab ishni boshlayvering. Ishingizni ko'ray. Men sizga kundalik pulingizni kunda qilib beraman. Marjona kuzatib qo'ying. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Sog' bo'ling. Alisher, qayerdasan? Hozir chiqib ketgan qizni ko'rdingmi? Gapni cho'zmagin. O'sha qiz haqida barcha ma'lumot kerak menga. Bo'pti. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalay, yaxshi o'tiribsizmi? Oyim yaxshimi? Oyi. Keldingmi, bolam? Ha, keldim. Yusuf, oyimni dorilarini berdingmi? Qolmadi. Qolmadimi? Oyi, yaxshimisiz? Oyi. Oyi. Yaxshiman. Yaxshiman. Hamayli, ertaga olib kelarman. Choy ichdingmi? Choy ichasizmi, oyi? Yo'q. İçmeyman. Yür, oyim dam olsalar. Kim kerak, aka? Uzr ukam. Adashib kirib qolman. Botir, ana bu yerlarni qarab otlardan xabar olgin, xo'pmi? Bora qol. Xo'p bo'ladi. Xo'p, yaxshi. Qara Alisher, hamma narsam bor. Lekin bu narsalarga meros qo'rim yo'q. Bir kam dunyoda aka, kimdadir farzand, kimdadir ota-ona yo'q. Xudo xolasa farzandli bo'lasiz. O'zim amaki bo'lib ko'tarib yuraman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Aytganing kesin. Yur, otlardan xabar olaylik. Alisher? Oh. Men aytgan narsa nima bo'ldi? Ha, bordim, ko'rdim, kuzatdim. Xo'sh. Ular sharoiti rostdan ham og'ir. Onasi kasal ekan. Ularga yordam bersangiz yaxshi bo'lardi. Demak, bizni aldamagan-a? Yo'q, hattoki doriga ham puli yo'q ularni. Unda sen Marjonaga qo'ng'iroq qil. Ertaga Komila meni xonamga kirsin. Xo'p, bo'ptimi? Xo'p bo'ladi. Qanaqa yordam kerak bo'lsa beramiz, xo'p? Ha, xo'p. Qani bolajonlar, salom beramiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bular shirinligini qarang. Ha. Alisher, o'yinchoqlarni olib kir hammasini. Zerikmayapsizlarmi? Yo'q. Ha, barakallar. Bundan 12 yil avval shu bolalar uyida Alisherni uchratganman.
U menga akam bo'ling, toki sizdek inson bo'lay deb qo'llarimdan mahkam tutgan edi. Shu kundan boshlab men qayerda bo'lsam, Alisher ham yonimda. U menga tug'ishgan ukamdek bo'lib qolgan. Omadi menga o'xshasa o'xshasin, lekin qismati menikiga o'xshamasin. Ha, qizaloq? Nima bo'ldi? Yana sovg'a beraymi? Yo'q, menga oyim olib kelbering. Nima? Oyimga aytding, meni ko'rib ketsinlar. Xo'p. Aytaman. Albatta aytaman. Rahmat amaki. Meni yana ko'rgani kelasizmi? Kelaman. Hali ko'p kelaman. Xo'p, sen yig'lama faqat. Xo'pmi? Masova. Alisher. Ho, ketdik bo'ldi. Xo'p. Xayr amaki. Yig'lama, yaxshi qo'ydim, xo'p. Kechirasiz. Jamshid Qodirovich, kechagi ish so'rab kelgan qiz keldi. Yaxshi chaqiring. Xo'p bo'ladi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzumisiz? Keling, o'tiring. Chaqirtirgan ekansiz. Ha, chaqirtirgandim. Marjona. Labbi. Xonamda stolning ustida konvert turibdi. Borib chiqib bering. Xo'p bo'ladi. Tuzumisiz? Uydagilar yaxshimi? Oyizancha yaxshi bo'lib qoldilarmi? Hammas joydami? Mana. Bo'ldi, sizga ruxsat. Xo'p. Mang. Buni olib qo'ying. Bu nima? Behijolat, behijolat. Oling, olib ishlatavering. Iloyim oyi sog'ayib ketsinlar. Lekin ertaga vaqtli ishga chiqish esdan chiqmasin. Iloyim, farzandlaringizning rohatini ko'ring. Farzand. Mayli, iloyim rohatini ko'ray. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, keling. Mana shu dorilaringiz bormi? Bor. Berib oling. Hozir. Mana. Xo'p, salomat bo'ling. Rahmat. Oyjon. Va nihoyat ish. Ya Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله اكبر بولدا يغلاميلر قانا يوريلر خالي senga ko'p narsalar beraman xo'p bo'linglar tez yurchi mana vaqtimga mana somkalarni hamma narsani olib chiqtashinglar ko'chaga Stulda ham qolmasa hammasini olib chiqib ketlaring. Hech narsa qolmasa hammasini olib chiqib ketlaring. Opajon nima qilyapsiz? Kechirasiz. Ijara haqqini oldindan to'lab qo'ysa bo'ladimi? Xohishingiz. Agar oldindan to'lab qo'ysangiz, sizga ham menga ham oson bo'ladi. Voy buni shirinligini. Opa, biz qayerda yashaymiz? Ey, meni nima ishim bor? Bor narsani olib chiqib ketol. Opa, moshim olgandim, to'layman. Jon opa, uni qiling. Ey, bor ya, qol. Opa, opa, iltimos. Jon opa. Ey, ol. Jon opa, biz qayerda. Ey, ol, mana kelib olib chiqib. Opa, iltimos. Ol, ya, qol. Iltimos, opa. Ey, ya, qol. Qiling. Opa. Ketib xonaga borlaring. Ey, xudo olsin senlarni.
Dinçliyim apa? Uç ay tur aydan bir türüp uyumu bir simpılını vermiydi. Bu lafırıp gel. Bu kız kayırge barat hazır. Kayırge barsa barsın min gene mi? Bir balam. Ondan kurum ben uylanı kurayım. Hani içkarılanı kurayım. Opajon endi qayerga boramiz? Hozir biror joy toparmiz. Yur. Opajon qornim ochdi. Bo'pti. Sen shu yerda o'tirib turgin, xo'p? Men hozir kelaman. Hozircha shuni yib turgin, xo'p? Men ola qolam. Yana yengi hisob qilib beraman, xo'p? Yaxshi, osh bo'lsin. Yusuf, dur o'rningdan. Qayoqqa? Mana bu yerga kiramiz. Kelyapsanmi? Yur, yur, bo'la qol. Yusuf, sen shu yerda o'tirib tur. Xo'p. Hozir chiqaman, xo'p? Kirin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Mumkinmi? Marhamat. Xush xizmat singlim. Ukamni tashab ketmoqchi edim. Ukam tashab ketmoqchi edim? Sabab? Seni ham bu yerga tashab ketishdimi? Yo'q, biz hozir opa bilan ketamiz. Bu yerga kelgan bolalar boshqa qaytib ketishmaydi. Yo'r Nigora suv ichib kelaylik. Shundaymi? Sababi shuki, boradigan joyimiz yo'q. Onam yaqinda olamdan o'tdilar. Dadam esa bizni tashlab ketdilar. Ijarada yashardik. Pulini vaqtida bera olmaganimiz uchun uy egalari haydab yuborishdi. Yonimizda esa bir so'm pul yo'q. Agar ukam bilan ko'chada yuradigan bo'lsak, o'lib qolishi mumkin. Iltimos. Ukamni olib qolsangiz. Men bitta ish topib, keyin esa ukamni olib ketaman. Hozir esa boradigan joyimiz yo'q. Tushunarli. Opa ketamizmi?
Yusuf. Sen shu yerda qolasan, xo'p? Yo, men ham olib ketdim. To, uy topkunimizcha shu yerda yashab turasan, kelishdikmi? Agar sen olib ketadigan bo'lsam, ko'chalar sovuq. Shamollab qolishi mumkin. Xo'p. Aqlli bola bo'lib o'tirgan, bo'ptimi? Keyin ukam olib ketaman. Opajon! To'xtat, to'xtat. Menga qara. Isming nima bola? Yusufbek. Yusufbekmi? Juda ham chiroyli ismi bor ekan-a. O'zi ham aqlli ekan. Qorni ochgandir-a bola? Voy, sen-chi? Gulmira peng tayyorlagan kotletlarni bir yeb ko'rgin. Men senga kotlet tayyorlab beraman. Mana opajoniga xos seni ovqatlantiradi, xo'p? Kir bola. Opang keyin keladi. Yaxshimisiz? Hech qayeringiz og'rimayaptimi? Yaxshi. Nima bo'ldi o'zi? Hech narsa bo'lgani yo'q. Haligi sizni sal turtib yuboribman. Qancha desangiz beraman. Faqat yozuv-chuzi bo'lmasin, maylimi? Yo'q, polis kerak emas. Yo'q, beraman. Hozir o'zim tushib ketaman. Ozgina o'zim kelib olay. Bo'ptimi? Xo'p. Manzilingiz qayerda? O'zim borib qo'yaman. Uyum yo'q meni. Bir orta bekatga qoldirib keting. Tushib qolaman. Tuppa-tuzuk qiz ekansiz. Qanaqasiga yuz bo'lmasligi mumkin. Ijarachi ijara haqqini to'lolmaganimiz uchun uydan haydab yubordi. Noilojlikdan ukamni mehribonlik uyiga tashlab kelyapman. Ota-onangiz yo'qmi? Vafot etishgan. Kechirasiz. Ismingiz nima? Komila. Komila? Yaxshi. Agar xolasangiz, sizni uyimga olib ketaman. Menga uy xizmatchisi kerak edi. Rostdanmi? Ha, rost. Ketdikmi? Ketdik. Alo, Jamshid aka, qayerdasiz? Hozir Dasturxon restoraniga yetib kela olasizmi? Gap bor edi. Xo'p, kutaman. Xush kelibsizlar, xizmat. Xolroq joyingiz bormi? Albatta, qani marhamat. Yaxshimisiz? Yuring unda. Siz qarab o'ring. Xo'p. Xush kelibsizlar, nima buyurasizlar? Xo'sh, bizga eng yaxshi taomlaringizni olib kelasiz. Xo'p bo'ladi. Komila, mana, siz tushungan, qiyinchilik ko'rgan qiz ekansiz. Meni ham bir dardim bor. Turmushga chiqqanimga 10 yildan oshdi. Haligacha ham farzandim yo'q. Doktorlar endi farzand ko'rmasangiz kerak deb aytishdi. Ayib. Menda ekan. Boshida eshitib juda qiynaldim. Keyin o'ylab qarasam, erimga bitta farzand tug'ib berolmaganimga yarasha, uni otalik baxtidan
mahrum qila olmayman-ku deb. Shunga sizga bir taklifim bor. Qanaqa taklif? Siz menga erimdan farzand tug'ib berasiz. Evaziga ukingizni ham, uyingizni ham olib beramiz. Nima deysiz? Nimalar deyapsiz? Axir men. To'xtang, shoshmang. O'tiring. Iltimos. Iltimos. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Hozir ko'chaga chiqqaningiz bilan kim sizni uyiga kirgizadi? Ish topisham oson emas. Komila. O'zingiz o'ylamasangiz ham ukingizni o'ylang. Assalomu alaykum. Bezovta qilib qo'ymadim, Muslana. Komila, tanishing. Bular meni turmush o'rtog'im Jamshid aka. Yaxshimisiz? Yo'q. Men aslo rozi emasman. Komila, to'xtang. Qayoqqa ketyapsiz? Tushunmadim, nimalar bo'lyapti o'zi? Tinchlikmi? Мен розаман. Юра қалай? Мана шу бізні үйіміз. Сіз білен бірге мана шу үйде яшеймыз. Сіз қошныларге қызметке орымыз деп айтамыз. Қоп? Iloji bo'lsa, Jamshid aka, ikkalamisiz tashqariga ham chiqmang. Xo'p. Juda yaxshi. Yuring. Sizga xonangizni ko'rsataman. Ha, men Alisherga aytay ketib qolmasin-a? Xo'p. Yura qoling. Yuring. Kiring. Mana shu sizning xonangiz. Qalay, sizga yoqdimi? Yaxshi. Siz bemalol joylashavering. Men ketdim. Yaxshi dam oling. Yana qolgan gaplarni ertaga gaplashamiz. Agar sizga biror narsa kerak bo'lsa, aytarsiz. Thank you.
Lola, nimalarni boshlayapsan? Jamshid aka, to'g'ri tushuning, axir bizning boshqa choramiz yo'q-ku. Qanday qilib men o'qiz bilan? Bilasiz. Doktorlar sizda muammo yo'qligini aytishgan. Agar siz boshqaga uylansangiz, farzandli bo'la olasiz. Men yo'q, men seni ko'zlaringni yoshlatib turib boshqa ayol bilan birga bo'la olmayman, Lola. Jamshid aka, agar siz farzandli bo'lsangiz, ko'zimdan hech qachon yosh oqmaydi. Lola. Jamshid aka, men hammasini o'ylab qo'yganman. Siz Komilani nikohingizga olib uylanasiz. Farzandimiz tug'ilgandan keyin uni ruxsatini berib yuborasiz. Hayot nima sen o'yinchoq deb o'ylayapsanmi? Jamshid aka, aytayapman, boshqa choramiz yo'q axir. Agar sen shu narsani xohlayotgan bo'lsang, mayli. Men roziman. Faqat yig'lama, iltimos. Yo'q, yig'lamayman. Iltimos. Bo'pti, men endi ishga borishim kerak. Xo'p. Mayli. Yaxshi borib keling. Yaxshi o'tir. Yusuf, sen nimaga o'ylamayapsan? O'ynagim kelmayapti. Yo'ronimiz? Yo'q. Sen ko'yinni ko'rgansan, men ko'rmaganman. Hali bu yerga o'rganib ketasan. Yo'r. Yo'ronimiz. O'ynaymiz. Tur. Yo'ronimiz. Ketdik. Yo'r. Ana shunaqa gaplar, Alisher. Hey, Jamshid aka. Kenayim jasoratiga qoyilman. Ha. Kenayim yaxshi ayol. Shuning uchun ham yaxshi ko'raman. Hech kimga alishmayman. Bo'ldi, otni boylaginda men bilan yur. Xo'p, bo'l. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Oğlum, mana bu binolarni ko'ryapsanmi? Hmm. Shularni Jamshid akaning o'zi yuritib bosh-qosh bo'lyapti, tushundingmi? Mhm. Ey, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ey, Jamshidbek. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Sog' salomatmisiz? Oğlum, ey qo'y. Buni siz bilan tanishtirgani olib keldim. Juda ham xursandman. Yuringlar ichkariga. Ovqat tayyor. Kelinglar. Kelinglar. Hammangiz qani? Yura qolinglar. Yura qolinglar. Qani? Qani marhamat. Rahmat. Lola. Ha? Joyingda tur. Xo'p. Jamshid aka. Sendan ham ko'p men hayajonlanyapman. Lola. Nimaga buncha chiqishmayapti? Chiqib qolishadi. Ana. Xo'sh. Tabriklayman. Komilaxon homiladorlar. Rostami? Ha, rostdan. Tabriklayman. Rahmat sizga. Endi bu yoqiga o'zingiz ehtiyot qilishingiz kerak, xo'pmi? To'g'rimi? Xo'p. Jamshid aka, xonamga kirib ketsangiz, retseptlarni beraman. Xo'p bo'ladi. Jamshid aka, haligi sizlardan bir iltimosim bor edi. Bugun nima desangiz hammasini bajaramiz. Bajaramiz? Bajaramiz hammasini. Bajaramiz. Ayta qoling. Ukamni ham olib kelsak bo'ladimi? Men siz juda ham qiynalayotgandir. U sizlarga umuman xalaqit qilmaydi. Yo'q, yo'q, bemalol. Nima desangiz shu. Rostdan bo'la pa. Sizlar shunda mashinaga tushib turinglar, xo'p? Men doktorning oldiga kirib chiqaman. Tushlik qilamiz. Olib kelamiz ekanmi? Bo'ldi. Bugun bizning bayramimiz, ketdik. Olib kelamiz. Sizni tashqarida kutib turishgan edi.
Ayting kirishsin, sizga ruxsat. Kiringlar. Assalomu alaykum. Mumkinmi? Keling. Keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxsh keldinglar? Opajon tanidingizmi meni? Men esizdami bir ayoldan kichkina qorishadan kelgan Yusufni tashlab ketgandim. Yusuf Kamolov. Esladingizmi? Yusuf, Yusuf. Olib ketamiz. Ha, esladim, xo'sh. Olib ketgani keldik, opa. Olib ketamiz. Olib ketamiz. Ha. Uni olib ketamisiz? Buning iloji yo'q. Nima uchun? Chunki biz Yusuf Davlatovni oilaga berib yubordik. Endi uni ota-onasi bor, oilasi bor, boqib olishdi. Tushunmadim. Qanaqa ota-ona? O'ylab gapiryapsizmi? Yusuf qani? Bir oy oldin kelganim esladingiz-a? Kichkina qorichadan kelgan Yusuf. Chaqirtirib bering, iltimos. Qani Yusuf Kamolov? O'zingizni bosib oling. Uni qayerda ekanligini aytishga meni haqqim yo'q. Qonunan ruxsat berilmaydi. Nima? Nima deyapsiz? Nimaga? Qanaqasiga haqqingiz yo'q? Qani Yusuf? Yusuf qani deyapsiz sizga? Qani Yusuf? Bo'ldi, bo'ldi, qani bo'lasiz? Qomila. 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 Iltimos qilaman, o'zingizni qo'lga oling. Nima haqqingiz bor? Qomila. Qomila. Qani Yusuf? Bo'ldi. Qani Yusuf? Qomila. Qani Yusuf? O'zingiz o'ylamasangiz ham bo'ladi. O'zingizni qo'lga oling. Qani Yusuf? Qomila, jon sen bo'ldi. Bering. Qomila. Komila. Sizga nima bo'lib chaqiringlar? Komila. Suv. Doktor. Suv bering. Komila. Bolaga hech narsa qilmagan bo'lsa bo'ldi. Komila. O'ziga keldi. Komila, yaxshimisiz? O'ziga keldi. Komila. Komila, sizga hozir turish mumkin emas. Yoting, Komila. Komila. Jon singlim, o'ziga keldingizmi? Keling, ko'p ham siqilavermang, xo'p? Jon singlim, bolamizni o'ylang. Yoting, Komila, siz nima qilasiz? Umuman bola tug'mayman. Qani Yusuf? Bu nima deganingiz? Komila. Qani uka? Komila, o'zingizni bosib oling. Qochinglar. Komila. Qani uka? Qani Komila. Bo'ldi. Agarda bilasmi? Komila. Komila, menga qara. Komila, menga qara. Komila. Bo'ldi. O'zingiz bosing. Komila. Komila. Bo'ldi. O'zingizga keling. Sizga siqilish mumkin emas. Iltimos. Komila, bo'ldi. Komila. Bo'ldi. Bas. Men to'p beraman sizga. Bo'ldi. Bo'ldi. Xo'p. Faqat bo'lamiz. O'zingizga. Bo'ldi. O'zingizga mumkin emas. Hozir yotib oling. Qara Lola. Keling, qaring. Kel. Uka. Uka, istopamiz. Topamiz faqat iltimos qilaman, siqilmang. Bolani o'ylang, iltimos sizdan. Hammasi yaxshi, hammasi yaxshi. Bularga asabiylashish mumkin emas. Topamiz, topamiz. Stress oqibatida. Bolamiz o'ylang, jon singlim, iltimos sizdan, jon singlim. Yo'q, siqilmang. Hozir men sizga dorilarni yozib beraman. Topamiz uka, istopamiz. Xudo xolasa topamiz uka, xo'p. Faqat bolani o'ylang, iltimos. Asabiylashing. Yusuf kerak menga. Tinchlaning, tinchlaning. Bo'ldi, bo'ldi. Tinchlaning, Komila, tinchlaning. Topamiz, topamiz. Topamiz. Tinchlantirish kerak bo'ladi. Hozir yozib beraman. Ukol qilish kerak. Ukam qani? Qani ukam topib beringlar menga. Topamiz, topamiz. Ukamni topib beringlar menga. Bo'ldi, o'zingiz keling, jon singlim. Bo'ldi. Qani ukam? Hammasi yaxshi. Hammasi yaxshi. Hammasi yaxshi bo'ldi. Bo'ldi. Topamiz, topamiz. Topamiz, keyin topamiz. Faqat siz qilmang, xo'p? Hammasi joyida. Gapir. Komila. Jon singlim. Endi bu yog'iga o'zingiz o'ylang. Tushunaman. Sizga juda ham og'ir. Hali ko'rasiz, ukangizni ham topamiz. Lekin jon singlim, sal og'irroq bo'ling. Komila. Sizga hozir yig'lash mumkin emas. Sizga qanaqa sharoit kerak bo'lsa hammasini qilib beraman. Faqat, faqat boladan voz kechmang. Iltimos sizdan. Bizni bolamizdan ayirmang. Iltimos qilaman. Xo'p deya qoling. Xo'p deng. Unaqa qilmang. Rahmat. Biz sizga albatta yordam beramiz.
Hali hech narsadan kamimiz bo'lmaydi. Ukangizni ham albatta topamiz, ha? Albatta. Rahmat sizga. Rahmat. Rahmat Komila. Rahmat. Sen hava durama orta. Hammasi yaxshi. Hammasi zo'r, hammasi yaxshi. Xo'p, gaplashamiz. Yo'q, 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 kerak emas o'rta, kerak emas. Kerak emas. Pulim hammasi bor. Yaxshi qolgin. Zo'r. Ya, assalomu alaykum, opa. Qayerda eding? Ko'chada edim. Soat necha bo'ldi? Men qayerdan bilaman necha bo'lganini. Nima qilib yuribsan? Yuribman o'rtoqlarim bilan. Qayerda eding shu paytgacha? Sizga nima ishingiz bor men bilan, opa? Ko'chaga 100 marta chiqdim. Ishdan kelgandan beri kiyimimni almashtirmasdan seni kutib o'tirdim. Ey, men sizga kutib o'tiring dedimmi? Uxlang. Nima meni kutasiz? Qanaq qilib uxlayman? Ey, tinch qo'ying meni. Yashashga qo'ying, opa. Nima? Sen o'ylab gapiryapsanmi opangga? Bir marta emas, ikki marta emas, uch marta emas, to'rt marta emas. Necha yildan beri shu ahvol? Qachon bu tugaydi? Men hayotimga aralashmay. Qachon bu tugaydi? Tugamaydi. Gap qaytarma menga. Gap qaytarma dedim. O'zim kichkinaligidan seni katta qilganman-a? Oyim, dadam hammasi o'lib ketdi. O'zim seni katta qilganman, aka. Nima qilganing bu? O'lgan ota-onamni qo'shmay ular o'lib ketgan. Jonimga tegib ketdi mana shunaqa gaplaringiz. Menga qarang. He, bo'ldi. Ye, xormang Komilaxon. Voy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Somsani hidi kelyaptimi? Ha, somsa qilgandim. Qani beringchi? Xo'p, hozir. Yaxshi keldingizmi? Bekor o'zingiz o'rin turibsiz-da, Komila. Hozir Lolani o'zi kelsa ovqat qilardi. Ovqat qilish ham ishmi? Voy, ehtiyot bo'ling, issiq. O'zim ochaman. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi, opa? O'zingiz yaxshi o'tiribsizmi? Rahmat. Jamshid aka ham kelgandilar. Yo'q. Ha? Unda tez ovqat tayyorlay qolay. Ovqat ham qilib qo'yganman. Rostdan? Ha. Voy, ovora bo'libsiz-da. O'zingiz ko'p urintirmang. Men o'zim qo'yaman, xo'p? Ovorasi bor ekanmi? Siz kiyimlarni almashtirguncha ovqatni suzib turaman. Xo'p, rahmat. Xo'p. Ishlaringiz yaxshimi? Bo'ladi, rahmat. Rostdanmi? Charchab qolmayapsizmi? Ali. Rahmat. Yaxshimisiz? Rahmat. Kayfiyatingiz yo'q? Yaxshi. Omaysizmi? Hammasi joyidami? Hoja, uydamisizlar? Ye, ye. Kelinglar, kelinglar. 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 Keldik, keldik mana. Kela qolinglar. Fransiya, Fransiya, Parij. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldinglarmi? Tuzumsan? Katta qiz bo'lganingizchi? Assalomu alaykum. Muncha shirin qizim bu. Tug'ilgan kuningizda tabriklayman. Qani o'tira qol. Bu yerga. Yaxshimisiz? Qolasizlar, yaxshimisizlar? Yaxshi o'tiribsizlar. Assalomu alaykum. Ey, boja, yaxshimisiz? Bormisiz? Boja, o'zimni. Yaxshi keldingizmi? Rahmat, rahmat. Yaxshimisiz, opa? Chiqing, chiqing tepaga. Rahmat. Kela qol. O'tiringlar. Ke. Qani assalomu alaykum. Qani xolingni oldiga borchi. Kela qol. Kela qol. Keshirin.
Xo'sh, yaxshi bor keldinglarmi? Rahmat, rahmat. O'zingizlar yaxshimisizlar? O, tarus xo'rligu. Mehmon kerak emasmidi o'zi? Ha, o'z qaninasi yaxshi ko'rgan kiyimanda, ha, bo'cha, yaxshi o'tiribsizlar o'zingizlar. Ha, rahmat, rahmat. Kiya salom. Voy, meni salom. Bugun tug'ilgan kunim buni? Kelishlaringiz qiyin bo'lib ketdi. Yoqib qoldimi deyman-a, chiqdi. Ha, juda ham zo'r. Ro'parada Eiffel minorasi. Borsanglar bo'lar ekan. Xolaja, menga qo'g'irchoq olib bering. Ana. Xo'p. Sizgacha salom. Kukla Barbi. Qo'g'irchoqmi? Bo'ldi, olib beraman. Senga olib bermasam kim olib beradi? Farzandga bersin. Bo'ldi, bo'ldi. Qizlarim, boringlar, qo'linglarni keringlar. Chiqinglar, xolalarni tinch qo'yinglar. May nima qildi? Mayli, bora qoling. Bora, bora. Qora taxting. Ha, yaxshi. Assalomu alaykum. Va alaykum. Va alaykum assalom. Opa? Ha. Kim bu? Hayot tanishtirish ismidan chiqibdi. Yangi xizmatchimiz. Ismlari Komila. Tashkandan xursandmi? Qachondan beri xizmatkorlar bilan o'tiradigan bo'ldinglar, tushunmadim. Laylo. Nasi? Pasta juda mashhur bo'lasan-a? Nima qildi biz bilan ovqatlansa? Opa, boshingizga chiqarib yormang. Ertaga nima bo'ladi? Laylo dedi. Stop. Hozir 3-chi jahon urushi boshlanmasdan ovqatga qaraymiz. Yomon yozil kasti bo'ja. Qani olinglar. Oling, oling, oling. Voy, taruzni shunaqa sog'indim. Ob ketaman, Yusuf. Yusuf. Yusuf! Ha, Komila. Komila. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Yusuf. Yusuf qani? Bo'ldi, Komila. O'zingizni bosing. Komila, Komila. Bo'shimcha ketish. Bo'ldi, o'zingizni bosing. O'zingizni bosing. Tinchlikmi? Kel, o'g'lim. Nima bo'ldi? Komila yomon tush ko'rgan ekan. O'shanga xabar olgani kiruvdim. Tushunarli. Yuring, hali zamon tong yotib qoladi. Damingizni oling. Chiqaver, hozir chiqaman. Mayli, Komila, yaxshi dam oling. Yura qoling. Tushundingiz-a? Ha, tushundim. Hammasini yig'indisini chiqarasiz. Aniq bo'lgandan keyin hammasini kompyuterga tushirasiz. Ha, xo'p. Keyin chiqarib yuboramiz. Haligi ko'k fayldagi hujjatlarni olib kelmadimmi? Esim qursin. Hozir. Hola, be azizam. Alo. Jamshid aka, uzr. Haligi uyda tortmada ko'k faylda hujjatlarim bor edi. O'shalarni tashab kelgan ekanman. Agar iloji bo'lsa, tushlikka chiqqaningizda olib kelib bera olasizmi? Xo'p, azizam. Bo'pti, jonim. Xo'p. Ha, nimani qidiryapsiz? Voy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Ovqat qilib beringmi? Yo'q, nima qidiryapsiz? Kelganingizni ham sezmanman. Tinchlikmi, nima qidiryapsiz? Haligi shirinligim keluvdi. Shunga mikser qidiryotdim. Siz tez borib kiyimingizni almashtirib chiqing. Men sizni shirinliklar koniga olib boraman. Rostdanmi? Rostdan. Bo'lmasam-chi? Unda kiyimimni almashtiray-a? Hozir.
yoqimli ishtaha. Rahmat. Oling, oling, Kamila, uyalmang. Rahmat, Jamshid aka. Osh bo'lsin. Men axir buni kunlarni qancha kutganman. Yoqimli ishtaha. Mazza. Oling, oling. Siz yemismi? Yo, shirinlik sal yoqmaydi. Lola? Ha, Lola. Jamshidaki qayerdasiz? Hujjatlarim qani? Voy. Esim qursin. Lola, bilasanmi? Komila shirinlik yegisi kelgan ekan, shunga shirinlik olib chiqdim. Yoqimli ishtaha. Tinchlikmi? Bilasizmi, yeb bo'lgan bo'lsangiz? Ha. Ketdi, yuring. Xo'p. Lolaga narsa olib berishim kerak edi. Siz ham gapga qo'y dema, o'zi. Yo'q, yo'q, hammasi joyida. Ketdingmi? Ketdik. Nodir aka. Ho. Menga ana u qizni basharasi yoqmay turibdi. Qaysi qizi? Qaysi bo'lar edi? Ana u Lolapamning uydagichi. Nimasi yoqmadi uni senga? Bir chiroyli qizi bo'lsa, Jamshidaga ham zerkmaydigan bo'lib qoldilar mana. Opang har doim ishda. Ana o'shansi yoqmayapti-da menga. Opam ishdalik payti bular nima qilar ekan? Nima bilan band bo'larkin? Hali gap bu yoqda degin. Ha, Komila chiroyli qiz bo'lsa, nima ham qilishardi? Ey, bo'ldi qiling. Sizga faqat maynavozchilik bo'lsa bo'ldi-ya. Ha, aytgancha. Shu uyimizga biz ham xizmatkor olsak nima derding-a, Komilaga o'xshagan? E, kelib-kelib sizga dardimni aytamanmi ya? Xolasi. Mana, telefon raqamlari ham bor. Zo'r-zo'rlari bor. Chaqiraymi, ha? Telefon qilaymi hozir, ha? Voy, assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Qorningiz ochgandir? O'tiring, hozir ovqat suzaman. Lola ishdan kelmadimi? Yo'q, hali kelmadilar. Kelmadi deng. Charchamadingizmi? Yo'q, rahmat. Lekin to'g'risi, siz kelganingizdan keyin uyda hech bo'lmasa kimgadir kerakligimni his qildim. Nega? Ovqat yoqmadimi? Biror nima qilib beringmi bo'lmasa? Yo'q, yo'q, o'tiring. Qo'ying. O'tiring. Siz kelguningizcha bunaqa ovqatlarning mazasini sog'ingandim, to'g'risi. Siz keldingiz. Men uyimga farishta nur kirdi. Bilasizmi? Ba'zida uy taomlarini sog'inar ekan erkak kishi. Uyda ayol kishi taom pishirib turishini ertalab ishga ketayotganda yaxshi borib keling. Kechqurun qaytganda yaxshi keldingizmi? Tushlikka nima yeysiz? Yoki kechki ovqatga nima pishirib qo'yay deyishini xohlaydi. Qisqasi erkak kishi juda mehrga zor bo'lar ekan. Bu mehrni, bu e'tiborni, bu hissatlarni hammasini faqat sizda ko'rdim. Buning uchun sizga rahmat deyman. To'g'ri, Lola ham menimcha farzandi bo'lmaganidan ish bilan o'zini ovutayotgan bo'lishi mumkin. Lekin baribir ayol uyda ayollik vazifasini bajarish kerakmi-kin deb o'ylayman. Erkak kishiga faqat ozgina mehr, chiroyli tabassum, shuni o'zi kifoya. Hozir shunaqa bo'lsa, ertaga ona bo'lgandan keyin nima bo'ladi? Farzandiga qanaqa qilib mehr beradi? Mayli. Ular hali o'zgaradilar.
yaxshi bo'ladilar. O'zgararmikin? Ertaga farzandingizni qo'lga olsangiz, hamma narsa esdan chiqib ketadi. Men aytdi deysiz. Ilohim, aytganingiz kelsin, shu kunlarga yetkizsin. Oling. Choydan qo'ymaysizmi? Ha. Chaqirganmi deysiz? Ha, o'tiring. Menda gapingiz bormi? Ha. Komila. Qarindoshlarim noto'g'ri xayolga borishyapti. Keyin bu yerga Jamshid akamning singlisi kelyapti. Endi siz bu yerda yashamaysiz. Sizga ijaraga uy topib qo'ydim. Nima? Menda gapingiz bormi? Yo. Siz nima desiz shu? Juda yaxshi. Hozircha bu haqda Jamshid akam bilmagani yaxshi. Ularga o'zim aytaman. Siz borib, narsalaringizni yig'ishtirib turing. Ertaga ertalab haydovchim sizni olib borib qo'yadi. Xo'p. Yaxshi dam oling. Kamila? Kamila? Jamshid aka, Kamila jo'natib yuborgandim. Tushunmadim. Qanaqasiga mendan besoroq jo'natib yuborasan? Haligi qorni chiqib qolsa, qo'ni-qo'shnilarga nima deymiz? Tuqquncha. Ichida turib qolsin. Endi menga kim choy tayyorlab beradi? Menda? Shu ham muammo bo'ptimi? Faqat bugun emas. Ertalabga majlis chaqirib qo'yganman. Buguncha ishxonada choy ichib tura qoling. Mayli, men ketdim. Thank you.
Алло. Алло. Ha, Komila. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tuzumisiz? Rahmat. Hali ham uxlamadingizmi? Haligi. Yana shirinligingiz kelyaptimi? Ha. Bo'pti, hozir 15 daqiqada yetib boraman, xo'p? Yo'q, ovora bo'lmang. Ertalab yesam ham bo'laveradi. Ay. Alo. Komila? Nega unaqasiz? Qanaqa? Oq ko'ngil, samimiy, juda ham mehribon. Yo'g'e, unaqa emasman-u. Xuddi o'zim orzu qilgandek. Bilasizmi? Sizni ko'rmasam, nimanidir yo'qotib qo'ygandek bo'laman. Aftiryapman sizni. Komila. Menimcha bu yerga sensiz yasholmasam kerak. Jamshidaka, bunga umuman haqqimiz yo'q. Haqqimiz bo'lganda-chi? Meni dermading? Jamshidaka. Hech bo'lmasa menda ko'ngling bormi, shuni ayt. Yo'q. To'xta. Komila. Menga qara. Axir meni ham haqqim bor sevishga, sevilishga, Komila. Jamshid aka, iltimos. Bunday deyishga haqqimiz yo'q. Menga qara. Bilaman. Sen ham meni sevasan. Yo'q, yo'q, yo'q. Agar bunday gapirib dilingni og'ritgan bo'lsan, iltimos. Meni kechir. Jamshid aka.
Alo. Opa, qayerdasiz? Uydaman, tinchlikmi? Tinchlik emas. Tushunmadim. Tushuntirib biroq gapir. Opa, ana u xizmatkoringiz eringiz bilan restoranda o'tirganmish. Eshityapsizmi? Erim ko'ribdi. Erim bilan? Eringiz bilan. Nima? Men sizga aytgan edim. Negadir shuningizni avto menga yoqmayapti deb. Mana, ko'rib turganingizdek, boyvachcha eringizni shu gadayvachcha ilintirib oldi. Tinchlikmi? Hali ham o'tiribsanmi? Baxtlimisiz. Tushunmadim, nimaga so'rayapsan? Siz baxtlimisiz deyapman. Ha, baxtliman. Ketdik. Yo'q. Yo'q. Yo'q, siz baxtli emassiz. Baxtli emassiz. Tushunmadim, Lola, nimalar deyapsan? O'sha dayti bilan baxtlisiz. Nega? Nega unday qildingiz? Jamshidaga. Nega menga xiyonat qilyapsiz? Meni o'sha iflosdan sal bo'lsa. O'chir. Uni haqorat qilishga haqqing yo'q. Endi tarafini ham olyapsizmi? Bilib qo'ying. U iblis. Ilonni yog'ini yalagan ishlayapsizmi Jamshid aka? Shunaqa u. O'chir ovozingni. Og'zingga qarab gapir. Ahmoq. Qo'yin. Nima? Meni ahmoqqa chiqarib qo'yib, o'zingiz oqlamoqchimisiz? Bilib qo'ying. Meni unga berib qo'yadigan yerim yo'q. Eshityapsizmi? Qo'ysang-chi. Meni unga berib qo'yadigan yerim yo'q. Jamshid aka. Menga uni o'zi ham, bolasi ham kerak emas, eshityapsizmi? Kerak emas. Menga siz keraksiz. Siz Jamshid aka. Алло. Samira Akbarovna. Ha, men Lolaman. Bugun siz bilan ko'rishishimiz kerak. Iloji boricha bugun. 2 soatdan keyin ko'rishamiz. Hozir. Assalomu alaykum. Lola opa, yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Tinchlikmi? Kamila. Ha. Biz Jamshid aka bilan 3 yilga xizmat safariga ketyapmiz. Bugun maslahatlashib bizga bolani keragi yo'q degan qarorga keldik. Nima? Hozir siz bilan doktorga boramiz. Bolani oldiramiz.
keyin orani ochib qolamiz. Haligi xavotir olmang. Qancha desangiz shuncha beramiz. Haligi o'sha pul bilan o'zingizni qayta tiklab olasiz. Faqat bitta iltimos. Sizlarni boshqa bezovta qilmayman deb so'z berishingiz kerak bo'ladi. Kelishdikmi? Yaxshi. Borib kiyimlaringizni almashtirib chiqing, sizni pastda kutib turaman. Keldingizmi? Keldim. Siz aytganday hamma narsa tayyor. Faqat menga gap deymasin deyman-da. Aytdim-ku, og'zingizga siqqanini beraman. Faqat ishni tezlashtirib bering. Iltimos. Tayyormi? Chaqiring. Hozir. Kamila, keling. Opajon. Balki o'ylab ko'rarsiz. Buni o'ylaydigan joyi yo'q. Boring. Men tashqarida kutib turaman. Mayli. Mayli, Allohxon. Opa. Sizning ham farzandlaringiz bormi? Yo'q. Yoting. Opa, hojatxona qayerda? Faqat tezroq. Xo'p. Mumkinmi? Ye. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, yaxshimisiz? Hormang. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Keling. Tinchmisiz? Tuzingizmi? Assalomu alaykum. Tuzomisiz? Keling. Keling, o'g'lim. Yaxshi keldingizmi? Rahmat, yaxshi. Hammasini tayyorlab qo'ydim. Bir tanishib chiqing. Siz yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. O'qishlaringiz bo'lyaptimi? Ha, zo'r. A'lo baholarga o'qing. Kelajakda albatta yaxshi tadbirkor bo'lasiz. Xo'p. Jamshidbek. Taklifingiz ajoyib. Menga yoqdi. Unda qachon borib joylarini ko'rsak bo'ladi? Bugunoq yigitlarimga aytaman. Ma'qul joylar bor, 5-6 ta. O'shalarni hammasini ko'rib chiqib, ro'yxatni tuzib sizga olib kelishadi. Siz o'ylab ko'ring. Keyin birgalashib bitta xulosaga kelamiz. Bo'ldi. Unda birgalashib borib ko'rib kelamiz. Albatta, albatta. Rahmat. Jamshidbek, sizni ishlaringiz ko'p. Bizga ruxsat. Bizni hal qiladigan ishlarimiz bor. Xo'p. Iloyim Kamronbek ham yaxshi tadbirkor bo'lsin. Iloyim, sizga ham shunaqa farzandlardan nasib qilsin. Iloyim aytganingiz kelsin. Rahmat. Bo'pti. Xayr aka. Sog' bo'linglar. Rahmat. Xo'sh. Lolaxon. Haligi qiz hojatxonaga kiraman deb qochib ketibdi. Nima? Nega qochadi? Men bilmasam. Qayerga qochadi? Ish qilib sotib qo'ymasmikin? Thank you.
Sug'diyona? Hoye. Eshikka qarab bor. Xo'p. Iya, opa. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Yaxshimisiz? Leyla. Tinchlikmi, opa? Nima yig'layapsiz? Bo'ldi qiling. Leyla, chidolmayman. Nima bo'ldi? Leyla. Anavu. Erimni tortib oldi. Nima? Tortib oldi deng? Eringizni o'sha gadayvachchiga berib, o'zingiz yig'lab kelib o'tiribsizmi? Kim aytadi sizni oliy ma'lumotli butun katta tashkilotni rahbari deb? O'zingizni yerga urib, butun boshli hovlini o'shanga tashab kelaverdingizmi? Jamshid aka buni sezib qopti. Endi nima qilaman? Nima qilaman? Ana bunida. Yo'q qilamiz uni. Tushundingizmi? Yo'q qilamiz. Yo'q qilamiz. Yo'q. Menda boshqa taklif bor. Yozib bergan hamma dorilarimni 3 mahaldan ichasiz. Mana yuqorida aytib o'tdim-ku, mana shu dorilarni hammasini ichasiz, xo'p? Tushundingiz-a? Oldingi dorilarni to'xtatib turamiz, xo'p? Xo'p. Salom. Hozir bemorimni jo'natib olay, chiqib turgin tashqariga, xo'p? Meni bemoringiz bilan ishim yo'q, menga pul kerak. Uzr. Men bora qolay. Hamma aytgan muolajalarimni qiling, xo'p? Bu nima qilganing? Endi shxonamgacha keldingmi, a? Nima meni obro'yim to'kmoqchimisan? Yo'q bo'l. Nima mendan or qilyapsizmi? Sharmanda qilgani keldingmi? A? Sharmanda qilgani keldingmi? Menga pul kerak. Oldi. Ko'zimga ko'rinma. Bo'pti. Rahmat. Kim? Assalomu alaykum. Kiring. Hoy qiz. Menga qara. Agar yaxshilikcha bolani oldirib, bu yerlardan qorayni o'chirmasang, senga juda yomon bo'ladi. Menga qarang. Yo'qota degan ish narsam yo'q. Qo'lingizdan kelganini qiling. To'g'ri. Senga doyvachchani nimangam bo'lardi. Haqorat qilishni bas qiling. Voy bu. Ja g'ururing balanu sen ilonni. Chiqib keting. Bo'lmasa hozir milisi chaqiraman. Yo'g'i. Xohlasa o'zimchi seni haydab chiqaraman. O'pkayni bos. Men baribir bolamni oldirmayman. Oldirasan. Oldirmaganingga qo'ymayman. Agar ukeng kerak bo'lsa oldirasan. Nima? Ukam? Yusuf qayerda? Javob bering. Qayerda Yusuf? O'zingni bos. Kerakli joyda. Endi meni eshit, hoy qiz. Agar aytganimni qilmay, bu yerdan tezlik bilan qorayni o'chirmasang, ukeyni hech qachon ko'rmaysan. Men sizga ishonmayman. Siz aldayapsiz. Eshityapsizmi? Yusuf sizlardan emas. Ishonmasang, ovozini eshitishing mumkin. Alo. Go'shayni bolaga ber. Xo'p bo'ladi. Alo. Alo.
Yusuf. Opa can beni kaçan bitersin. Yusuf, korkma ki hop. Op gitme, az kaldı. Yetedi. Hoş. Endişan değil mi? Opa can. Can opa, iltimos. Ukamı kaytarıp yerin. Ne madde siz kılaman, kuzuyla yumumak görmeyemem. Yedi siz yetemem. Can opa, ukamı kaytarıp yerin. Ani endi o'zingga keldim. Tör örneğinden. Hop. Bupti mi? Lolaxon, bu sefer umuman ilacı yok. Nega? Kecha gina bitta hamkasbimni ushlashibdi. Qo'ying, men qo'rqaman. Iltimos. Qo'rqmang. Nimadan qo'rqasiz? Nimadan qo'rqasiz? Bu qiz arz qilmaydi. Rostdanmi? Ha, arz qilmaydi. Aytganimdan 2 barobar ko'proq beraman. Xavotir olmang. Xo'p. Samira Akbarovna. Mayli. Bu safar sizlar uchun. Bu yoqda xavotir olmang. Ko'rinmayaptimi? Tushunmadim. Qayerga ketdi bu qiz yana? Yana qochibdimi yaramas? Yo'q, siz menga qarang. Nima qilganingiz bu? Nima? Yo'q, meni ishdan ketishimni xohlayapsizmi? Yo'q, siz noto'g'ri tushunmaysiz meni. Tushunmadim, nima xohlayapsiz? Nima? Nima deysiz? Pulingni olasan. Pulingizni yig'ishtirib oling, tushundingizmi? Menga pul taklif qilasiz. Olasan o'sha pulingni. Jabishdaki, nega meni bu yerga keltirdingiz? Qani Yusuf? Jim, baqirma. Qani Yusuf deyapman sizga. Meni olishga urinmang. Laylo hammasini bilar ekan. Yusuf! Ana. Shoqa. Salom. Ha, oy. Qoyil, ha. Bolani olib meni Darxondagi uyimga olib borib qo'y. Keyin ha, o'zing unga ko'z quloq bo'lib tur, xo'p? Ha. Endi ko'ramiz Komilani ahvolini. Lola opamni ham xabardor qildim bolani topganimdan. Endi Komilani o'zi tug'ruqxonaga borib, bolasini oldiradi. Nima? Pochchamni aytyapsanmi? Yo'q. Ularni xabari yo'q. Og'zingga mahkam bo'gina. Mayli, bir soatdan keyin tuman tug'ruqxonasida ko'rishamiz. Mayli, xayr. Ha? Mayli, xayr. Alo. Alo. Alo, boja. Ha, boja, eshitaman. Bu yerda qanaqadir g'alati ishlar bo'lyapti. Tinchlikmi? Qayerdasiz? Eshitaman. Ha, hozir boraman. Xo'p. Kamila. Xotirlamang. Tinchlikmi o'zi? Yuring, yuring. Xo'p. Bo'ldi, Alisher. Mayli, borib hal qilaring ishlarni. Xo'p? Xo'p. Alo? Jamshid aka, qayerdasiz? Nima edi?
Komilani oldidaman. Nima? Menga qara. Senga kim aytdi? Meni bolamdan judo qilgin deb. Jamshid aka. Sen qotilsan bilasanmi? Odammisan sen ham? Nimalar deyapsiz? Jamshid aka, axir azizim. Azizim dema meni. Nima? Menga umuman bunaqa gaplaringni gapirma bugundan boshlab, tushundingmi? Senda ham meni xotinim yo'q. Jamshid aka. Bolni yopiladigan paytimiz bo'ldi. Tekayib qilamiz bu mazza. Tekayib qilamiz. Qo'limni qo'yib yubordim. Qo'limni qo'yib yubordim. Negadir insonlar qilayotgan xatolariga ko'z yugurtirmaydi. Bu dunyo qaytar dunyo ekanligi ularning xayoliga ham kelmaydi. Samira Akbarovna ham begunoh farzandlarining uvoliga uchraganini juda ham kech bildi. Esingdami oyimam naqa uy chizib bergandi? Ha. Esladingmi? Sen ham chiza olasanmi? Qani chizchi? Qanaqa edi? Esingdami oyim chizib bergandi-yu? O'shani chizchi? Ha. Qani man? Voy, hozir chizib turchi. Oy. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Kirsam maylimi? Marhamat. Tinchlikmi, opa? Komila. Meni kechiring. Opa. Opajon tura qoling. Turing, opa. Meni qaytarib bering. Opa, iltimos. Qaytarib bering erimni. Jonsiga. Opa, tura qoling. Bilaman, aybdorman. Qancha uzr so'rash kerak bo'lsa, kechirim so'rayman. Faqat erimni qaytaring. Turing, opajon, opa, unaqa men. Iltimos, erimni qaytaring. Men ularsiz yasholmayman. Qaytaring erimni. Aybingiz yo'q, opa. Tura qoling. Qaytaring erimni. Men ularsiz yasholmayman. Qaytaring o'zimga, jon singlim. Qaytaring erimni. Tushunmadim. Jamshid aka. Sen nima qilyapsan bu yerda? Ha? Men senga aytganmidim kelmagin deb? Aytganmanmi? Uyimizga ketaylik. Ketaylik uyimizga. Yo'qol. Ket. Yuring. Uyimizga ketaylik. Yo'q. Meni sendek xotinim yo'q. Men yo'qol dedim. Jamshid aka. Yo'qol. Men sizsiz yasholmayman. Iltimos qilaman, yo'ldaman. Senmisan hali? Ha? Bolani otadan ajratadigan. Ha? Jallod.
Gapir. Senmisan? Gapir. Ayt. Gapir. Bor yo'qol ko'zimga ko'rinma. Yo'qol, ket. Ko'zimga ko'rinma, yo'qol. Chiqib ket bu yerdan. Yo'qol. Yo'qol. Jamshidaka. Jamshidaka. Komila. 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 Komila, sizga nima bo'ldi? Komila. Jamshidaka. Komila. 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 Yuri. Sekin. Doktor. Komila. Hozir. Nima bo'ldi? Komila. Eshikni oching. Komila. Komila, o'zingga kel. Ozgina ichida. Ozgina ichida. Bo'ldi. Hozir. Mana bu yerga, mana bu yerga yop. Jamshid, sizmisiz? Ha, ha, men. Bilasizmi? Bemor juda ham ko'p asabiylashgan. Ruhiy tushkunlikka tushib qolgan. Buni natijasida bola o'z o'qiga o'ralib qolgan. Bola? Bolani ko'bir amallab asrab qoldik. Jamshid. Bilasizmi, lekin onasini saqlab qolishni iloji bo'lmadi. Alloh sabr bersin, og'ir bo'ling. Yo'q. Doktor, aldadim deng. Qo'limizdan kelgan hamma ishni qilib ko'rdik, Jamshid. Hammasini qildik, lekin onasini saqlab qola olmadik. Bo'lishi mumkin emas. Jamshidaka! Komila! Jamshidaka! Jamshidaka, iltimos! Oyi, keldingmi, bola? Keldim. Men roziman, roziman, roziman. Qorning sochgandir? Sizga ijaraga uy topib qo'ydim. Ertaga farzandingizni qo'lga olsangiz, hamma narsa esdan chiqib ketadi. Bora veringlar, hozir boraman. Umar. Shu qisqagina hayotimizda bir-birimizni ranjitamiz. Bir-birimizga azob beramiz. Kimningdir ko'zlaridan yoshlar oqizib, yana kimningdir qalbini parchalaymiz. Oxir-oqibatda esa yaqin insonlarimizni birin-ketin yo'qotamiz. Ortimizga qarasak, xatolarimiz va kamchiliklarimizning aksi namoyon bo'ladi. Unutmang. Bu dunyoda hamisha yaxshilik hukm suradi. Mehr oqibat qoladi. Mening Komilam butun umr qalbimda yashaydi. Agar biz berilgan qisqa umrdan unumli foydalanib yashasak, bu hayotda hech kim bizni deb jabr ko'rmaydi. Umrlar bor. Tirigida o'likdir. Umrlar bor. Mangulikda tirikdir. Kezar sovuq ko'chalari yo bozori, hech kimga bo'lmay qoladi dinozori, ozori. Qarqollarda o'ynaydi uning dutori, topolmaguncha uning tanda madori, madori. Har kuni qiynog'i azoblarida, yuvar orzularini u saroblarida, saroqda. Ko'ngil berganlariga berolmay ko'ngil, o'tkazadi xatunini azobda, azobda.
da tushunmas bunday jazo yo'q men uchun men uchunmas uchunmas muzlar quchar quchganida yor quchog'i taqdiriga tan yonar ko'ngil o'chog'i o'chog'i dardim gunoh bo'lsa gunohi menda lek yashaysiz ardoq bilan och dilimda dilimda men ham sizdek azoblanib sevgim kelar muhabbatning zardobidan tortgim kelar kelar